Alaykum, qibray chorva ishqibozlari. Bizda yana bitta gibrid g'unajinimiz bor. O'ta go'zal. Oxirgi raqamlari почти go'zal narsa, toza украинка. Mana oq yelim, yelimlari mana, Xudo xohlasa, o'ta sigir qiladigan narsamiz bor. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibrayda joylashgan. Telefon nomerlarimiz 87 817 91 86. O'ta go'zal narsa. Yeb ichishlari, sog'liqlari вообще o'zimiz javob beramiz, Xudo xohlasa. Ana orqa коробка lari ham kelishgan. Oq yelim, sigir qilsanglarga maza qilib sigir qilib olasizlar, Xudo xohlasa. Доставка xizmatlari bor. Molimiz o'ta go'zal. Oq yelim, ana yelimlari. Xudo xohlasa, baraka topadigan narsa. Molimizni uzunliklari, oldi bichimlari mana. Xudo xohlasa, sog'lom, mutlaqo o'ynab turibdi molimiz mana.